Hamga meni Azizboy. Bugun parkur har xil bir bora tuzoqlardan o'tamiz. Bularni men yasamadim. Steve bilan Dizer qildi. Bu Steve'niki. Adashma, bu Steve'niki. Tuzoqdan o'taylik. O yaxshi. Steve ham bir yaxshi tuzoqlar o'ylab topadi. Birozdan keyin Dizernikini ham o'tamiz. Hozir Steve'nikini o'tib olaylik. Qani tushib ketdim men bu yoqqa? Emayo, shunaqa oson joydan tushib ketib qolsam unda bo'tmam, yo'q, hazillashdim. Bo'tmam. Yo, yoqqa qanday chiqaman? Ha? Steve. Ha. Steve ham bir kelaveramda. Hatto bir yaxshi joyim qilib qo'ymaydi. Nega men tushib ketyapman tushunmayman. Bo'ldi, bunisida tushmayman. Tushmashim aniq edi. Tak. Va shunaqa ham bot bo'laman, chunki aslida Minecraft anchadan beri video olmayapman, kirmayapman. Keyingi safar boshqacha bir odamlar bilan video olaman. Короче, yoqqa chiqmaguncha gapirmayman. Va nihoyat chiqib keldim. Steve yaramas. Bu yoqdan tushib ketib qolishim mumkin. To'rni buzaylik. Shu menga shu to'r yoqmayapti. Tushib ketishni yomon ko'raman. Shu to'r bor, to'r umuman menga yoqmaydi. Mayli, buzib o'tirmaymiz. Yo xudoyim, o't olay degandim. Ilinib qolish imkoniyatim bor. Ilinib qolish imkoniyatim bor. Olay Azizboy, Azizboy deb turinglar. Ilinib qolay. Ilhaga o'xshagan bo'st emasman har holda. Maktab seriali ham yaqin orada chiqay deyapti. Sizlar obuna bo'lmayapsizlar. Yo xudoyim. Olg'a, olg'a Azizboy deb turinglar. Ket. Voy, yo'q, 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 yo'q. Ha, ilinmay o'l, o'l ilinmay. Ya, bu tomon Dizer ket. Ilinmay o'l, ya Azizboy bo'lmay o'l. Shuncha tuzoqdan yana qaytadan o'tish kerak. Bot emasman-da men, bot emasman. O'sha yerdan shaqacha tushib keldim-a. Bot emasman-da, o'xshaydi. Hammasman. Ha, men yo'q, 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 yo'q. Yo'q. Yo xudoyim. Yoqqa chiqish bir azob, azob. Yo'q. Steve yomon ko'raman. Steve yaqinda ismini o'zgartiradi. O'l bu kuningni. Ha, o'zimni zo'rman deb o'tiribman, yana hammaga maqtanyapman. Bot, bot, botman ekan-ku. Shunaqa ham bot bo'lamanmi? Bot bo'lmay ket Azizboy. A, bot, bot Azizboy, bot. O't, o't. Va eng zo'rimanda. Bot emasman, men Ihaga o'xshagan. Mendan zo'r yo'q-da. Eng zo'riman. Eng zo'rimanda o'zi. O'zi Ihadan ham zo'rman. Просто Ihaga men Iha bir indamayman. Ihani YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Qaranglar, mayli 43 ta bo'lganimiz uchun haqiqiy ismimizni aytaman. Men Azizbekman, Ihani ismi Akmal. Iha hozircha YouTube kanal ochdi, ili unda bitta shorts bor. YouTube kanalining nomi Ibrohimjon Akmal desanglar chiqib keladi. Like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar deb turdim-ku. Tvar telefon bir asab buzish yoqtiradi. Yo Xudoyim, qachon kiradi endi bu? Telefonga qachon aql kiradi ya? Telefon ustimdan kulyapti bu aniq. Yaqin orada bu telefonni otib yuboraman. Yo'q, otib yubormayman. Musurga otib yuboraman. Otib yubormayman dedim, musurga otib yuboraman. Musurga tashlab yuboraman bu telefonni. Tezroq kir, yaramas. Endi 10 soat turish kerak. Nima qilyapman men? Ya Xudoyim. Men nima qilayotganimni ko'rinmayapman. Men nima qilayotganimni ko'rinmayapman. Dreamman-da, dream. Dreamdan ham zo'rman. Dreamni chaqirib kelib, yurib otqizib qo'yaman. Damini berib tashiyman. U dreammi? Tezroq, tezroq obunachimiz ko'paysin. Iltimos kanalga obuna bo'lib qo'yib, like ham bosinglar. Steve ham qiyin tuzoqlar qilgan-da. Azizboy o'tarsin, osonroq qiladi deb o'ylamagan bu. Hay, yaramas. O'zlari oldimda emasda, ushlab olib bo'lmasa dabdalasini chiqarar. O. Dreamdan ham zo'rmanda o'zi. Yo'q-ma-yo'q. Bu yoqdan o'tishdi. O'tdim. Endi kimniki edi? Ha. Mana Dizerdiki. Dizer sasiqnikidan o'taylikchi. Bu Dizer ekanda. Dizer ham Dizerda. Dizer tog'aning tuzog'idan o'taylik. Chu boshlanishiga yaxshi. Lekin bunisi salgina qiyinroq emasmi? A Dizer emas. O'zini o'ylaydi-da, faqat Dizer bo'lmay ketdi. Bu Dizer videomda faqat bir marta qatnashgan. Jonlidami 4 kishi deb qo'yganman. Uni ikkinchi qismini ham olish kerak. Maktab seriali, hali tuda-sudalar. Короче, ish ko'pda. Haq ketyapman men. Jahannamga deydi. Yo'q, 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 yo'q. Ha, Dizer. Shuni o'ylamaganimchi. Botmanda, bot. Shuni oson joydan o'tolmasam, qanaqa botman u? Yana Dreamdan zo'rman deb o'tiribman. Dream ko'rib ustimdan kuladi. Bu Minecraftni nimadir qilib qo'yaman-da. Yaramaslar. Yana Dreamdan zo'rmanmish deyman. Menda Instagram akkauntim bor, unga ham obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Instagram akkauntim Ibrohimjonov Aziz Bek 700 necha dirham edi. To'lig'ini ayta olmayman. To'lig'ini aytarman. Hozircha 95 tami podpischigim bor. Bu yaramas telefonda shu telefonimni mazasini qochirgim keladi-yu. Keyin video ololmayman. Shunisi yomonda. Bu yaramas telefonda mazasini qochirib tashlasang. Shu yangiroq telefon olsam, maza qilib video olsam-da, bir xotirasi ham bir normallik katta bo'lsa, uzun videolar olsam deyman men ham. Kichkinacha video o'tirmasdim. 10 minut, 15 minut qilib. Bir ko'proq olarmidim videolar. Kirishni biram sekin. Mana potlar ham sal osonroq kelganda, deganda o'sha o'tib bo'lib video ham tugarmidi. Menimcha o'chib qolsa ikkinchi qism tutasida deyishga ulgurmashim ham mumkin, chunki xotira to'lib qoladi-da bunda. Xafa bo'lmaysizlar. Agar xotirasi to'lib qolsa ikkinchi qism qilishim mumkin. Aytishga ulgurmashim mumkin-da, risk o'chib qoladi video. Shunga xafa bo'lmaysizlar. Bu video deganim shunaqa sekin bo'ladimi ya videomiz? Minecraft. Shunaqa ham sekin kirasanmi, tezroq kir. Befarosat. 10 yildan beri kutyapman. Kutgan bo'lsam 2 minut kutdim. 10 yil qattiq. Otam shunaqa zerikdi. Boru bu Minecraft qachon kiradi? Sizlar ham zerikib ketdinglarmi? Ha, zerikkanga o'xshaysizlar. Bitta video boyatan berib turgan ekan, zerikasizlarda. Gapirayotgan gapimni qaranglar-a. Bu telefon tuvarda tuvar. Yaramas. Shu ikkinchi qism chiqadiganga o'xshab ketyapti-yu. Ha, ikkinchi qism chiqadiganga yomon o'xshayapti. Tezroq kirish iloji yo'qmi? Bot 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 ishla. Shunaqa shunaqa narsa yomon ko'raman-da. Yaramas Minecraft. Kirsang kirda befarosat Minecraft. Ungacha nima chizdim? Qaranglar, mana. Bunday. Keyin bunday. Nimaga o'xshaydi? Shuni yozib ketinglar. Hozir yana narsa aytaman. Bunday, bunday, bunday. Keyin bunday, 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 keyin bunday. Keyin yana bunday. Nima deb yozdim? Buni ham yozib ketinglar. Yana bunday, esa bunday, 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 bunday. Nima deb yozib ketganim, buni ham yozib qo'yinglar. Shu ikkinchi qism chiqadi-yu. Xayr deb qolaman.